Xo'sh, hamma narsa tayyor bo'ldi. Endi ko'chaga chiqib, voy, nima bu? Qo'shnimni uyiga nima bo'ldi? Skeletlarmi? What the heck? What the... Ah, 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 ah. Hazil. Ey, basharang qursin, apa buvingni qo'rqitib yubordi odamni. Voy, yuragim. Qo'rqib ketdingizmi? Yuragimga tomir tortishib qoldi. Ey, bo'pti, короче, eshitdik. Ey, shu tunda ham shunaqa hazil qiladimi? Ey, bo'pti, короче, ketdik. Oy. Житель. Oy, mazam bo'lmayapti. Oy. Ketdik, ana житель lar piknik qilyotdi, o'shalarga boraylik. O'shanga tayinlanayotgandim. Oy, beparasat bo'pti. Unut. Barchalarga xayrli tunmi nima bola? Mak mak uchi. Mana u. Alvin, yana keyingi safar shunaqa hazil qilgan bo'lsang, basharang yoraman, tushundingmi? Muzikada aytdim o'zim, o'zim anaqa jonli ijroda. Bo'pti, yur, aytib ketasan, o'zi anavi житель lar. Odamlarni to'ylarida qo'shiq aytib yuribman. Ey, sen muzika aytmagin, ey, sen ey. Bechara bulbul ham sayraveradi sen muzika aytsang. Bu mana житель lar o'tirishdi уже tayyor piknikka. Xo'sh, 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 xo'sh. Men turib, oppa. Yaxshimisizlar? Ila Alvin keldi, ana bo'ldi. Endi hikoyani boshlaysanmi, житель? Qanday hikoya? Qo'rqinchli hikoya. Ey, bunday tushani men necha marta ko'rganman. Menga o'tirib olay. Xullas, bitta Omonxon degan youtuber bo'lgan ekan. Taniyman-ku. Hakka gapi eshitgan oxirgacha. Ha, xo'p, xo'p. O'sha брат kanaliga o'zini challenge har xil videolar qo'yar ekan. Lekin bir xil Omonxon просмотр uchun Darknet saytidan yovuz qo'g'irchoq masqaraboz заказ qilibdi. Uni o'ldirishga masqaraboz kelibdi, lekin Omonxon kontent uchun undan bekinib-bekinib videolar olibdi. Lekin Omonxon bir kun bitta xonada qamalib qolib ketibdi u bilan. Keyin uni o'ldirib tashlabdi. Ha, xo'p, gapir. Xullas, endi u qo'g'irchoqni Omonxonni do'stlari topib, qo'g'irchoqni o'ldirgandan so'ng u qo'g'irchoqning ruhi Minecraftda izg'ib yurarmish. Va! Ey, qo'rqqanim yo'q, shu ham qo'rqinchilikmi? Shu ham anada yuribsan endi, житель, ertagingni nima aytasan, ey, shu ham qo'rqinchilikmi? Bu baqirganga cho'chib ketdim просто. Shu ham qo'rqinchilikmi, ey? To'g'rimi? Shu ham qo'rqinchilikmi? Ey, qarada, ishonmasang ishon. Ey, ishonmaysanmi? Lekin Darknetda anaqa yozilgan, nima deydi, qanday chaqirishni uni. Farqi yo'q, sinab ko'raman. Давай 100 dollarni so'raysanmi? Давай, давай, ila, lekin xato ish qilyapsan. Endi farqi yo'q, bo'ldi, Darknetdan saytini tashlab qo'yasanmi? Да, да, да. Bo'ldi, asab bizlar ham ketdi uy, короче. Hozir qilaman shu ishni. Bo'ldi, bo'ldi. Yutqizsang 100 dollar emas, 200 dollar berasan. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, men unda Odamlarni to'ylarida Ey Zaynab, xullas, endi borib biz noutbukdan ko'ramiz qanday chaqirish kerakligini va kerak narsani olib chaqirib ko'ramiz. Bo'ldi, asab bizada bo'ladi. Men hech narsadan qo'rqmayman emas, endi qo'rqadigan narsam bor, unday lekin cho'pchaklarga ishonmayman-da. Xo'sh, Alvin sana uyingga kirib damini ol, так noutbukka tashlab olgan bo'lishi kerak. O mana kelibdi, так o'qiymiz. Xo'sh, o'qiymiz. Hey! Ey, Galvars. Yo'qol. Man skladga borib keldim. Hozir nima kerakligini bildim. Bola, hozir bu narsalarni hammasini olib kelaman. Skladga borib, xo'sh, так, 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 так. Aha, skladda adashmasam bo'lishi kerak edi hamma narsa. Hoppanya. Xo'sh, так. Xo'sh, faqat shular ekan. Bo'ldi, bola, topdim. O'zim keladigan narsalarni topib oldim. Qandaydir bir uch burchak, bir bir bola yulduz. Mana shu yerda chaqirib ko'ramiz, bir yashayga qo'yar ekan. To'rtta tarafiga skeletni kallasini qo'yar ekan. Tushunarli bo'ldi. Xo'p, endi yozuvlarni eslab oldik. Так, aha. Ha, bo'ldi. Лапа, лапа. Señorita potato, shau. Qani paydo bo'l. Boshim aylanyapti, nimaga? Oy, yiqilib tushdim. Oy, bo'ldi. Hech narsa paydo bo'lgani yo'q. Житель lar cho'pchak aytadi, hech narsa paydo bo'lgani yo'q. А так meni lekin uyqum kelyapti. Hech narsa paydo bo'lmadi. Buni ertaga qo'yaman. Voy, yaxshi. Uxlayman. Bo'ldi. Hech narsa paydo bo'lgani yo'q. Voy, kimdir taqatyaptimi? Hozir, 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 hozir. Kim? Kim u? Soat tungi 3da kim taqillatyapti? Voy, ishga uxlayapti. Yaxshisi kirib uxlay qolaman. Soat tungi 3da kim taqillatyapti? Mayli, yaxshi yotib uxlaganim yaxshi. Oh. Oh. Voy, voy, boshim, boshim otilib ketayapti-ku. Nimaga bunday boshim og'riyapti? Barchaga xayrli tong, bolalar, sizlar bilan Ilya. Boshim o'tirib ketyapti. Manimcha, kechagi ishlardan so'ng, kecha g'alati g'alati nima ishlar qildim o'zi? Bo'ldi. Ha, jittalar bola masxarabozmi dedim, hamma narsasini qildim. Так, xullas, asab bo'lyapti. Hamma esimga yoshlarsa, огород ga manimcha tozalashga chiqaman. Xo'sh, огород tozalashga chiqqanman, manimcha. Nima bu, xatmi bu? Mayli, mana bu yerlarni ham to'g'rilashim kerak, nima? Sen Ilyamisan? He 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 he. Of, o'zi kecha ish qilmaganimda житель lar endi prank qilishni boshladim, bolalar. Да, endi manimcha житель lar meni qo'rqitishni boshlayapti endi o'zlaricha. Xuddi anu masxaraboz bordek o'zlarini masxara. O'tgan safar ham mana shunaqa prank qilishuvdi. Bitta anaqa bilan. Manimcha, yana prank qilishyapti. Точно 100talik. Xo'sh, так. Endi bularni anaqa qilib, merni oldiga tashlab kelay, yaxshisi tekshirib. Uyqudan kelib ketyapti. Xullas, merni oldiga tashlab kelaman. Yomon житель lar prankchida o'zi ham. Так, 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 так. Mer aka, kirsam bo'ladimi? Kiraveringlar. Xo'sh, assalomu alaykum, mer aka, yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi, mana sabzi kartoshka olib keldim. Menga biron bir xizmatlar bormi? Xizmat yo'q. Kecha nima qilyotganding? Xullas, anavi житель lar qandaydir bir masxaraboz haqida gapirdi. Anavi Omonxon degan youtuber chaqirgan туда-сюда, shunaqa Minecraftda qamalib qolgan ruhi dedi. A, u ertakka ishonma unday narsa. Bo'pti, juda uyqung kelib, uxlamaganga o'xshaysan. Uxla kirib, mayli, xo'p, men aka. Bo'pti, давай. Xo'sh. Shundoq, bolalar, boshim otilib ketyapti. Yaxshisi yotib uxlaganim ma'qulroq. Ну да, пока mana bu yerlarni yig'ishim kerak. Xo'p, kitob, yana kitob. E, yozardim. Yana kimdir narsa tashlab ketdi qandaydir. Kechqurun o'lishga tayyormisan? He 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 he. E, bunisi otib tushdi endi, житель. Ko'zimga nimadir, ko'zimga nimadir ko'rindi anu daraxtning ortida. Daraxtning ortida nimadir bor. Borib ko'rish kerak. Voy, kim bor? Voy. Hech kim yo'q. Bolalarımcha kechagi ana unaqa har xil yomon yomon so'zlarni aytgandan keyin ko'zimga har bola ko'rinyapti menimcha. Yaxshisi uxlaganim ma'qulroq menimcha. Yotib uxlayman yaxshisi. Ну да. Mana bu kitoblarni lavaga tashlab yuborayda. Bo'ldi, yaxshisi tinchlik kerak bo'ldi. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshisi yotib uxlayman. Bo'ldi. Yaxshi uxlaganim ma'qul. Lekin ko'nglim g'ash. Ana o'sha chaqirgan narsamni yo'qotayda. O'shani yo'qotsam, manimcha, yaxshi bo'ladi. Что-то ko'zimga nimadir ko'ringandek bo'ldi. Masxara bozmidi, tasqara bir. Так, yaxshi, mana ularni yo'qotganim ma'qul. O'shanda manimcha hammasi o'ziga qaytadi. Bo'ldi, mana shularni yo'qotganim ma'qulroq. Xo'sh, так, mana shularni yo'qotsam, balkim hammasi o'z iziga qaytib ketar. Bo'ldi, mana buni ham yo'qotib yuboraman va buni ham tashlab yuboraman yaxshisi. Buni ham tashlab yuborgan ma'qul. Bo'ldi, bolalar. Ana endi manimcha hammasi o'z iziga qaytib ketadi. Bo'ldi. Xudo xohlasa, hammasi o'z iziga qaytib ketadi. Кирка ni joyiga qo'yamiz va ana endi bemalol o'rnashib olsak ham bo'ladi, yotsak bo'ladi. Mana endi mazza qilib uxlayman. Lekin, lekin, lekin. Nima, nima? Nimadir turibdi uyim orqasida. Nima turibdi? Nimani buni ko'rsangiz o'zim E, haliyam qo'rqas, haliyam qo'rqoq bo'lasan, a? Yur, yaxshisi orqa tarafingdan chiqamiz. Haliyam qo'rqoq bo'lasan, ey Alvin. Haliyam qo'rqasan hamma narsadan. Qani, qaysi tarafda? Mana, mana. Qani, bunday qilchi, так, qani, так. Voy, kimsan? I, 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 i. Ha, ha, bu yerga, bu yerga, bu yerga, bu yerga masxaraboz, men ketdim. Men ketdim, yaxshisi bu yerga masxaraboz. Masxarabozku bu. Ey, Alvin, Alvin, anu житель lar, житель lar aytgan masxaraboz. Yo'q, yo'q, yo'q. Kir. Mana, mana, kir, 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 kir. Житель lar aytgan masxarabozku bu. Uy, Politsiya qo'ng'iroq qilish kerak. Berkina, Politsiya, berkina, politsiya, politsiya, politsiya. Berkina. Politsiya chaqir, politsiya. Politsiya, politsiyaga tez, tez politsiyaga telefon qil. Ko'tar, ko'tar. Ko'tar. Alo, Minecraft politsiyasimi? Да, Minecraft politsiyasi sizni eshitadi. Tez 67-qishloqqa keldi, qandaydir masxara bizni ta'qib qilyapti. Bo'ldi, bo'ldi, hozir boramiz. Agar yolg'on gapirgan bo'lsa ko'rasizlar. Hop, hop. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Alo, biz keldik, sizlar qayerdasizlar? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bitta kuznetslar oldamiz. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Salom, sizlar telefon qildinglarmi? Да, да, да. Hech qanaqa masxaramiz yo'q. Biz qishlog'ini tekshirib chiqdik. Uyimi? Да, да, да. Sizlar bizni yolg'on chaqiriq qilgansizlar. Prank qilyapsizlar, bilmayman. Yo'q, rostdan dalilingiz yo'q axir. Yo'q, yo'q, mana telefonga, kameraga o gamma. Xullas, siz bu bizga prank qilamiz. Biz yaxshisi keta qolamiz. Yo'q, yo'q, unday qilmanglar. Yaxshisi ketganimiz ma'qul. Iltimos, yo'q, yo'q.